Maydan tanlamaz. Almanlar bisya. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Instagramda va YouTube'da kuzatuvchi akalarimiz, biz bugun xudo xolosa Andijon viloyatidamiz. Qobil akamiz xonadonidamiz. Qobil aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Bugun bir otlarimizni sinfga qilyapmiz. Andijon biz qayerdamiz? Andijonning bog'i shamolidasiz, Xirabek qishlog'idasiz. Bu otingiz necha yoshda bu? Bu ot 7 yoshga o'tdi endi. Bu akalar bugun video taqlayapmiz. Bu otlarimiz sotilmaydi, prosta reklama. Bugun sizga ko'rsatamiz. Bu qaysi otingiz? Laqabi nima? Yoshi necha yosh? Bir aytib o'tsangiz. Buni laqabi Chechen. Yoshi 7 yosh. Kuzimiz minib chog'ib yurib qizlarlar. Akalar, bu sotilmaydi, lekin prosta reklama. Biz sizlarga obzor qilib ko'rsatyapmiz otlarimizni. Endi Andijonga bugun tashrif bilan kelgandik ishlarimiz bilan. Qobil akamiz bugun otlarni syomka qilib beryapmiz. Qobil aka, hozirda shu sezonda qaysi polonlar mindi ko'pincha? Yo'q, endi bu sezonda bu yerda hozir Sulton Murodlar mindi. Andijon polonlari. Andijon polonlari. Shu endi hamma polvonlar minib turibdi hozircha. Qobil akamizni sotilayotgan otlari bor, lekin bu ot sotilmaydi. Boshqa otlar sotiladi. Bugun sizlarga bir qisqacha video qilib o'tyapmiz. Like bosib, podchasi qilib qo'yasiz. Qo'ldan kelgancha hozirroq mana yomg'ir ham bo'lib turibdi. Bu yomg'ir yaxshi narsa. Otlarni bugun syomkalar qilib o'tamiz. Otga qiziquvchi akalar bo'lsa, agar ot oluvchilar bo'layotganlar bo'lsa, keyingi videolarda yana otlarimiz bor, ularni ham qo'yib beramiz. Pullari ham kelishtirilgan narxlarda, qimmat emas, arzon. Qani, otlarni bir syomka qilaylik, keyin qolgan boshqa ketaveramiz. Ha, bitta yurgizing Qobil aka. Yaxshi bo'ldi.